Assalomu alaykum. Dunyoda ro'y berayotgan eng muhim xabarlar tafsiloti bilan studiyada Zebinso Safarboyeva. Bugun dasturimizda AQSh G'azo sektori bo'yicha yangi reja taqdim etdi. Mongoliya Putinni hibsga olishdan bosh tortish sababini tushuntirdi. Bir hafta ichida Afg'onistonni 72 mingdan ortiq afg'on tark etdi. Qirg'izistonda yuzni yashiradigan kiyimlar taqiqlanishi mumkin. Markaziy Osiyodan kelganlarga Rossiya fuqaroligini vaqtinchalik bermaslik taklif qilinmoqda. AQSh G'azo sektori bo'yicha yangi reja taqdim etdi. G'azo sektorida olib borilayotgan muzokaralarda tomonlar 18 bandli kelishuvning 90%ini muhokama qilib bo'lgan. Ushbu kelishuv 3 qismdan iborat. Birinchisi gumanitar masalalar, ikkinchisi Isroillik garovdagilar va falastinlik mahbuslarni almashish, uchinchisi esa o't ochishni to'xtatishga qaratilgan. Muzokaralar Qohira va Dohada vositachilar orqali olib borilmoqda, ammo hali to'liq muvaffaqiyatga erishilmagan. Hamasning 2-iyul yildagi bayonotiga ko'ra asirlar almashinuvi bo'yicha ayrim texnik tafsilotlar muhokama qilinishi lozim. Isroil armiyasining aholi zich joylashgan hududlardan chiqishi ham muhim masalalardan biri. Isroilning G'azo va Misr o'rtasidagi chegarada nazoratni saqlab qolish talabi kelishuvga erishish yo'lidagi asosiy to'siq bo'lib turibdi. Isroil rasmiylari agar armiya chiqib ketgan taqdirda Hamas yana qurollanib, jangovar salohiyatini tiklash mumkinligidan xavotirda. Kelishuv uning amalga oshishi urushning butunlay to'xtashiga olib kelishi kutilmoqda. Mongoliya Putinni hibsga olishdan bosh tortish sababini tushuntirdi. Mongoliya Rossiya prezidenti Vladimir Putinni xalqaro jinoiy sudning hibsga olish buyrug'i bo'yicha hibsga olishdan bosh tortmoqda. Buni rasmiylar mamlakatning energetik qaramligi va betaraflik siyosati bilan izohlaydi. Mongoliya neft mahsulotlarining 95%ini va elektr energiyasining 20%dan ortig'ini Rossiyadan oladi. Bu esa ularning iqtisodiy va ijtimoiy barqarorligi uchun juda muhim. Shu sababdan ular siyosiy ziddiyatlardan chetda turishni ma'qul ko'rmoqda. Xalqaro tashkilotlar Mongoliyani sud buyrug'ini bajarishga chaqirdi, ammo rasmiylar betaraflikni saqlashni afzal ko'rmoqda. Bir hafta ichida Afg'onistonni 72 mingdan ortiq afg'on tark etdi. Xalqaro migratsiya tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, ushbu davrda Afg'onistonni tark etganlar soni mamlakatga qaytganlardan 11%ga ko'p bo'lgan. Hisobotda o'sha vaqtda Eron va Pokistondan Afg'onistonga kamida 64950 nafar afg'on fuqarosi qaytgani ham qayd etilgan. Umuman olganda Afg'onistonni tark etgan yoki qaytganlarning umumiy soni o'tgan haftaga nisbatan 21% oshgan. Afg'onistondan chiqib ketganlarning 51% Eronga yo'l olgan. Bundan tashqari Birlashgan Millatlar Tashkilotining so'nggi hisobotida 2023 yilning 11 sentyabridan 2024 yilning 31 iyulga qadar deyarli 700 ming nafar afg'on muhojiri Pokistondan Afg'onistonga qaytgani haqida xabar berilgan. Qirg'izistonda yuzni yashiradigan kiyimlar taqiqlanishi mumkin. Qirg'iziston hukumati yangi qonun loyihasi bilan davlat idoralarida va jamoat joylarida odamlarning yuzini yopib, shaxsini aniqlashga to'sqinlik qiladigan kiyimlarni taqiqlamoqchi. Bu taqiq tibbiy sabablar yoki ish bilan bog'liq kiyimlarga taalluqli emas. Agar bu qoidaga amal qilinmasa, odamlar taxminan 3 million so'm jarima to'lashi mumkin. Ushbu qonun loyihasi hozircha jamoatchilik muhokamasida. Bundan tashqari, jamoat joylarida diniy kitoblar va materiallarni tarqatishni ham taqiqlash taklifi ilgari surilmoqda. Qonunga ko'ra, kelajakda turli diniy marosimlar, yig'ilishlar va tadbirlar faqat hukumat bilan kelishilgan holda o'tkazilishi mumkin bo'ladi. Ayniqsa, keksalar uylari, qamoqxona va armiya bo'limlarida. Shuningdek, diniy tashkilotlarning davlat ishlariga aralashishi va siyosiy partiyalarni diniy tashkilotlar orqali moliyalashtirish ham taqiqlanadi. Ushbu yangi qoidalar diniy va davlat ishlarini ajratish maqsadida ilgari surilgan. Markaziy Osiyodan kelganlarga Rossiya fuqaroligini vaqtinchalik bermaslik taklif qilinmoqda. Rossiya parlamentining Adolatli Rossiya haqiqat uchun a'zosi Sergey Miranov migratsiya masalalariga qaytishni taklif qilmoqda. U Markaziy Osiyo davlatlaridan kelganlarga Rossiya fuqaroligini berishni to'xtatishni taklif qildi. Miranov bu moratoriy 2026 yilgacha davom etishi kerak deb hisoblaydi. Shu vaqt ichida migratsiya qonunlari va xizmatlarini isloq qilish, poraxo'rlikka qarshi
kurashish hamda avvalgi berilgan pasportlarning qonuniyligini tekshirish zarurligini ta'kidladi. Uning so'zlariga ko'ra, davlat milliy xavfsizlikni himoya qilish kerak va migrantlarga ommaviy pasport berishga yo'l qo'yilmasligi lozim. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan eng muhim xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.